ari maqsad bizda o'zgacha yo'nalishlar davolansa biz bilan zoyi ketmaydi ishoni har soniya hamma dardingizga davo kulgu terapiya biz faqat kuldiramiz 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 tashvishni so'ndiramiz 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 yangi iste'dodlarni ham birga kashf etamiz borgan sari ko'nglingizdan joy olaveramiz Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz seyir tomoshabin do'stlar. Kuldirgup ko'rsatuvining doimiy muxlislari. Yana xonadoningiz mehmoni Kuldirgup ko'rsatuvi. Assalomu alaykum aziz bizni ko'rib turgan yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz mehmonlar. Albatta, kulgu so'zining sinonimlari juda ham ko'p. Masalan, tabassum, qahqaha, tirjaydi, irshaydi, irshaydi, kuldi, kuydirgan kalla, injaydi, iljaydi bor mana. Injaydi, iljaydi. Hammasini bitta qilib, umumiy qilib aladigan bo'lsak, mana shu tabassum, ya'ni kuldir, gup ko'rsatuvga xush kelibsiz, aziz mehmonlar. Studiyamizda ko'plab mehmonlarimiz bor, tele tomoshabinlarimiz bor va uzoq yaqindan kelgan mehmonlarimiz bor. Studiyamizda tomoshabin sifatida albatta. Haqiqatan suratga olish jarayonini o'tirib tomosha qilsak bo'ladimi deb muxlis bo'lib kelganlar bor va albatta bo'ladi. Mana ular ham tomosha qilib, maza qilib o'tirishibdi. Farg'ona vodiysidan deymizmi, Namangandan, Buxorodan, Qashqadaryodan, Samarqanddan, Sirdaryodan, hamma joydan kelgan tomoshabinlarimiz. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Tomoshabinlarga bu qarshi. Demak, ko'rsatuvimiz urf odatiga binoan. Keling, yangisidan bormini o'tsak. Men qo'ydi paytdi-yu, erkaklar bizga kerak emas dedi-ku. Erkaklar bizga kerak. Siz adashdingiz. Erkaklar bizga kerak, erkaklarsiz bizni hayotimizni tasavvur qilish o'zi qiyin. Har doim aytaman, erkaklarga mazza. To'g'rimi? To'g'ri. Erkaklar pul topib, oilani ta'minlab qo'ysa, ish besh bo'ladi. Ya'ni tug'ilib o'sgan yurtida yashaydi. Sevgan qizga uylana oladi. To'g'ri. To'g'rimi? Bizda unaqa imkoniyat yo'q. Biz ham yigitlar boshib ko'chada turib olsak-a? O'tib ketayotgan yigitlarga qarab "Hachach!" Hayrishlaridan. A uyim joyim deydigan qizlar bor? Nomerni yozing. Bilmaymiz. Erkaklarda shunaqa imkoniyat bor. Yaqinda men bir akiga aytdim. Aka dedim, erkaklar dedim, baxtli dedim. Shunday dedi. Endi sizga bitta savol dedim. Erkaklar dedim. İçide, erkekler içinde xotiniga xiyonat qilmaydigan erkek var mı dedim. Yok dedi. Yusvaz erkek yuradi dedi. Yok dedim. Ha dedi. Qo'lga tushib qoladigan erkak bor dedi. Qolganlar qo'lga tushmas ekanda. Yana so'radim erkaklardan. Ayollar nima xislat sizlarga yoqmaydi dedim. Bizga dedi ayollarni dedi uchta so'zi yoqmaydi dedi. Hurmatli erkaklar bilib olinglar. Ayniqsa ayollarga tegishli bu. Xotini telefon qo'yib qayerdasiz? Nimaga kech keldingiz? Kim bilansiz? Qachon kelasiz? Qachon kelasiz degan so'zlar bizga yoqmaydi dedi. O'shaning uchun shunaqa savollarni ayollar bermanglar. Erkaklar o'zlari biladi. Qachon qayerda yurishni. Puli tugasa keladi. Boshqa boradigan joyi yo'q-ku. Bir samolyot shu odamxo'rlar oroliga qulab tushibdi-da. Palakat bas, adam xo'rlar oroliga qulab tushgan ekan, adam xo'rlari bolachalar samolyotga yugurib chiqib, dadasini yoniga kelib, dada, 100 kilolik amakini ushladi, uni nima qilamiz? Desa dadasi durupga o'xshab, o'g'lim, uni ertalabki nonushtaga yeymiz debdi. Birpasdagi dada, 90 kilolik amakini ushladi, uni nima qilamiz? O'g'lim, uni avetga yeymiz. Birpasdagi dada, shunaqangi ofati jonni ushladik. Bo'ylari 1.80, qomatlari kelishgan. Dada, uni kechki ovqatga yeymizmi? Desa dadasi, "Yo'q o'g'lim, uni uyga olib ketamiz. Kechki ovqatga onangni yeymiz." Lozim shunaqa yurtda tug'ilmadik. Hamma erkaklarimiz biz yaxshi ko'ramiz. Baxtimizga hamisha erkaklarimiz sog' bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Galereyaning birinchi ishtirokchisi Valijon Shamshiyev bilan birgalikda Iskandar Hamroqulov taklif qilaylik. Keling, galereya chatimizga kelinglar, ikkalari taklif qilaylik. Qani marhamat, qani marhamat. Demak, Ramazon oyi, roza payti hozirgi paytda bilasizlar, iftorlikka taklif qilgani kelgansiz siz. Bular nimaga bormayman deyapti. Mazasi yo'q. Yo'q, bajonidil boraman deyaptilar. Siz shunchaki ko'ngil uchun aytmoqchisiz-da, lekin bu odam rostdan ham boraman deb qolyapti. Shunaqa aytingki, shunaqa aytingki, ishingiz bo'lsa qilavering deydi. Ha, o'sha ma'noda, ha, o'sha ma'noda. Hali tayyormiz, ha? Tayyormiz. Demak, sahnaga Valijon hamda Iskandar Hamroqulov chiqishdi. Kuldir, gup. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Va alaykum assalom aka. Salomatmisiz? Sekinroq qilsangiz-chi.
Aman bunu kolda kattıksa diken bak. Siz Valijan Şamsiyiz bize? Yine her kalayını mı deydi? Kuzge Samsa bulup korunma yapamış kalır. Yine bilmedim siz, biz Epasen Asız'da kalardı bizim hemen geldi Samsa yam deydi. Yok he. Yok he. Ya sen önce boy basit yakar yaptı hem de. Kutla ile kutla tıpratik önde neyse sen çıktı başladı. Eğlenip gitti. Hala hakikat Valijan Şamsiyiz diken. Ya ya ya. Tomla yedirgeniz anam oldu. Ya canı sağ olsun. Hop. Endi tikanimiz sanchmaymi? Ha, aka tikanimiz sanchmaymi. Aka sizdan qancha narsada o'rganganmiz? Aka siz bilan bitta oliygohda qancha o'qiganmiz? Qancha akamiz bo'lgansiz aka? Hey, biz uchun siz bamisol bir filsiz aka. Rahmat. Jussiz kichkina bo'lsa ham, deydi. O'sha paytda biz vodiyliklarda bizni akamiz bo'lib, bizni ustunimiz bo'lgansiz aka. Shoshmang, keling, men bitta ko'rpacha soladigan gap qildingiz lekin. O'tirib gaplashadigan gap qildingiz. Hatto bir yon boshlab olaylik deb bolishim bilan bo'lsa aka, rostdan ham. Men qarang, ko'rpachada o'tirib gaplashadigan gap qilyapsiz ekan. Adam baqa dumalab, dumalab aka. To'g'risini aytsam, to'g'ri ko'rpacha deyotgani mana shu uyimizda hozir eski uyda sichqonni inini teshigi bor edi. Ha. Shuning uchun kelgan mehmonlarda shu bilyapti sharlar deb shu yoqqa bir to'g'irlab yuboray, sichqon chiqmasin deb harakat qilyotgandim. Endi otdek sog' ekansiz, kasal deyishdi. Aka, kasal manimcha zebralarga o'xshab o'rmonga borib ham sakrasangiz bo'ladi. Sakrayman aka. Sizga men dalalarda ham sakrayman. Iftorga taklif qilgani kelgandim. Paxta qo'ymayan aka endi. Endi paxta qo'ymayan aka. Ey, konkret maqsadga o'tib gapiring aka. Joni sog' bo'lsin. Iftorga taklif qilganmiz, yo'q demaymiz aka. Gapimni qaychiga o'xshab kesmay turing. O'sha mahalladan o'tib ketayotgandim. Ha. Samandar kasal deyishdi, bir xabar olib ham bir iftorga. Agar mabodo vaqtingiz bo'lmasa, mayli. Vaqtingiz bo'lmasa mayli, ko'pchilik taklif qilib qo'yganman. Mirzabek akalar, mana Shukr akalar, endi Shukr aka kelgandan keyin boshqa hech kim taklif qilmasligim kerak edi-yu. Siz ham bir taklif qilib o'tay dedim. Agar vaqtingiz bo'lsa, Iskandar, lekin nima ishlaringiz bo'lsa bemalol borishingiz mumkin. Yo'q, aka, vaqt topamiz aka. Vaqt topamiz. Nima vaqt topamiz aka? Vaqt o'shancha, oldinda hali yana 15 kun vaqt bor. To'y yo'q aka. Bunda ko'zingizni kattaroq ochib, tiniqroq qarangda, achiqqa toqib, bunday kalendaringizga qarang aka. Ya, men qarang. Ko'zingizni to'qib deb qarang. Birorta ham to'y yo'q, birorta ham xizmat yo'q. Bo'shmiz. Boramiz iftorga aka. Mana kuldirgubdagi achkilarni ham qarang. Ey, sizni shunchaki taklif qilyapti deb ko'yingizga kelmasin. Lekin bilasizmi, hamma joy bizda o'lchoqlikda, uyim endi to'g'risi shaharchilik. Salaliga metr-metriga o'lchab aytganimda sig'may qolyapti. Shunga lekin aytmadi degan xafagarchilik bo'lmasin uchun aytayapman. Agar bor tushga turibam ovqat yeyaman desangiz, marhamat boring. Aka, tushvara bo'lsa turibam yeyaman. Yo'q, tushvara bo'lsa turibam. Oxirida haligi bitta bizda xalqimizda gap bor. Haligi sapok kiyib turib orqaga tepari bor. Oshgacha qolmaysiz lekin, chunki osh kamroq damlayapmiz. Guruch kamroq bo'lib qoldi. Men endi hozir ish bilan mana sevimkalar bilan borib imkon bo'lmadi. Bo'ldi aka. Bo'ldi aka. Oshgacha tezlashib ketamiz aka. Valasafda boraman aka. Hannamda hazm bo'ladi, chunki och qoringa baribir tushvara ham xamir ovqatda aka. Botadi aka. Ne valasafda bo'lsa fizkultura boradi, hazmga ham yaxshi. Men ko'chganman Yunusobod tomonga, telebashlarni bilasizmi? Ha? Shuni orqasida bitta mahalla bor. Shu mahallaga ko'chganman. Tag'in Takadishva tomondagi uyimga borib o'tirmang. Yo, ayt pasha bosib ketdi uyingiz aka. Ey! Ey! Bir bor o'tiralmadim aka. Endi yaxshi joyga ko'chdingiz aka. Rostdan endi yaxshi. Endi hot iftor ashatda bo'ladimi aka? Endi men qarang. Siz o'zi tepadigan bola bo'libsiz. Qo'ymapoy gapirmang. Qo'ymapoy gapirmang. Mana yangi tufli olganman. Qarang. Kostyumimga mosligini qarang. Yarashibdi aka. Yarashibdi. Joni sog' bo'lsin. Yarashibdi aka. Qalay, yarashibdimi? Kuyib ketyapman. Mana shu 400 yoshga diqqat bo'lganimdan o'sha chekkim ham kelib ketyapti aka. Kuyichalarda siqilganingizda chekasiz-ku. Ayniqsa kechagi paxtakorning o'yinidan keyin yomon mazam qochdi aka. Men qarang. Xo'sa xuddi yomg'irdan keyin chiqqan qo'ziqorindek haligi bir nima deydi? Noyob inson. Noyob inson, siz bilasizmi? Qo'ziqorni ham juda topish qiyin. Xo'p, desangiz qo'ziqorimdan ham ovqat qilib beraman. Chuchvaraning yoniga zo'r bo'ladi. Aka, kasga sho'rva qilib bersangiz ham mayli aka. Qo'ziqorindan qilib bersangiz ham mayli aka. Asosiysi shu iftoringizga mana ayting aka. Bir chiroy duo qilaman aka. Ey, yaqinda Xitoyga borib keldim-da. Ha. Delikates yeyishar ekan. Nima deb o'ylaysiz, iftorga shu bir qo'ng'izlardan bir delikatesni qo'ysam bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi. Yomon bu odamlar mendan haliga. Endi o'zingizlar nima niyatgan bo'lsangiz, o'shani qo'yaveringlar aka, biz yeyaveramiz aka. Men ovqat tanlamayman. Kaltaydan boshqa bo'lib bo'lmasa yeyaveraman aka. Yo'q, asalaridek bir tinmaydigan yeysiz. Yo'q, tinmayman aka. Tinadigan davr emas hozir. Shu boshingizga qish bilan birib borma deymi? Bo'ldi, boya gapirib bo'ldimi? Odam ko'p. Qanday bo'yaklar keldi bu?
qaytarib keldingiz. Ya, qanaqa tushunmaydigan shogirdsiz. Ha, usta bu safar mayli o'z mehmonlar bemalol kutib olavering demaysiz ham ey. Aka, boya gaplaringiz hammasi kerakanda bo'lmasa. Bir yuvib oling gaplaringizni to'g'rilab. Ja, ko'zim uchib turgan joy yo'q, iftoringizga boraman deb. Aka, chiqarib yuborsangiz ham bo'laveradi ehsoningizni. Uraveramiz uni ham. Lekin shu gapingiz yurakka mi qoqqanday bo'ldi. Ana. Yo'q, men ustozodani xafa qildim-ma. Esingizdami mi? Bolaligimizda haligi ro'za paytlari bo'lib qolsa, og'zimizni ochguncha zerikib olib, qon qizlarni uchirib o'ynardik. Lekin ota-onamiz chaqirib qoldi, iftorlik bo'ldi, kel bolam. Og'zingni ochma. Ketyatirim, ne qilib ketib yugurib ketilaverardi yugurib. Qon qizlar. Bizda unaqa qilmasdik. Aka, sarpo bilan boraman iftoringizga. Ha, u boshqa gap. Mana o'zim mana shu chiroyli sarpo kiygizaman aka. Shu iftoringizga. Lekin bitta sharti bor, 3-4 kishi olib boraman o'zim bilan. Gap yo'q. Balajon, sen shunikidan keling, yangisidan bormi o'tqizsak? Zo'r bo'lardi lekin. Ajoyib shart, menga juda ham yoqadi. Va buni birinchi bo'lib boshlab beradigan inson Ulug'bek Xolmedovdan boshlaymiz. Keling Ulug'bekjon. Hali marhamat Ulug'bek. Assalomu alaykum. Valentino. Assalomu alaykum hammaga, tizimizda Ramazon. Sahnaga Ulug'bek chiqdi. Kuldir. Assalomu alaykum yana bir bora. Xush kelibsizlar. Sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz va albatta men bir narsani e'tirof qilib o'tishim kerak. Mana shu oynay jahon orqasida hozir aynan bizga iftorlik tayyorlab turgan ayollarimiz, opa-singillarimiz bor. Ular uchun alohida qarsak. Sizlarga alohida rahmat. Shu uyim joyim deb turib shu ayol kishi iftorliklarni tayyorlaydi. Biz erkaklar har doim ham yaxshi kayfiyatda kelavermaymiz uyga. Bir erkak kishi ishdan chiqib uyga qaytayotganlarida yonlaridan bir chiroyli ayol o'tib qolsa, shunda ayolni ko'zlar bilan kuzatib, "Oo! Qaniydi meni ham ayolimni qomati shunaqa chiroyli bo'lsa." deb yana azgina yursalar, yana boshqa bir ayol o'tib qopti. "Oo! Qaniydi meni ham ayolimni oyoqlari shunaqa chiroyli bo'lsa. Oo! Qaniydi meni ham ayolimni soch shunaqangi sumbul bo'lsa" deb o'ylab-o'ylab uyga kelib qoptilar. Uyga kelib eshikni taqillatsalar, ayollar shuna eshikni ochib, "Keling adasi." "Kiring adasi." "Adasi, nimani o'ylayapsiz?" "Xotin aytsam ishonmaysan, yo'l bo'yisan o'ylab kelyapman." Hammasini solishtirib. Hammasini solishtirib ayolni o'ylab kel. Ayollarimizni bosh omon bo'lsa, lekin ayollarimiz ham xarakterlarini tushunib bo'lmaydigan jins vakillari ayollarimiz. Erkak, bugun ishxonada banketimiz bor. Xotin, yaxshi o'tir, men ketdim, siz nimaga faqat o'zingiz borasiz? Meni ham olib boring deb turib, qo'y yerda qo'ymasdan erlar bilan birgalikda banketga boribdilar. Endi er xotin banketda o'tirsa, ayollari endi qiziqib, "Adasi, o, ana qizil ko'ynaydigi kim?" Xotin, "U rahbarimizning mashuqasi." "Ha, u anuncha sariq gulli-gulli ko'ynak kiygan, qora ko'ynaydigi. U glavniy buxgalterni mashuqasi." "Anuncha anuqani qop-qora kiyib olgan, mini-mini kiyib olgan kim?" "U zam direktorni mashuqasi." "Yomon emas. U manunisichi ani nareska deydimi, mana qala kiyib olgani kim?" "U mani mashuqam." "Biziki chakki emas aka, yaxshi." Yaqin yomg'irgarchilik ko'p bo'ldi, bir erkak kishi yo'lni chetidan qurbaqa topibdi. Qurbaqa endi mashinaning tagiga tushib qolganmi, sal uy obyolari xarobroq holatda ekan, shuni qurbaqani olib uyga olib kelibdi. Uyga olib kelib, uni parvarishlab, issiq joyga qo'yib, unga oshovqat berib, o't o'lan berib, qarab, o'zini yoniga shunday qo'yib uxlabdi birga. Mana ertalab tursa, chiroyli bir juvonga aylanib qopdi. Mana shu narsaga kim ishonadi mana? Mamlaka, siz ishonasizmi shu narsaga? Ishonaman, ishonaman. U akamizning xotini ishonmayotgan ekan. Rahmat, faqat e'tibor uchun. Bir o'tinchi. Bir daryoni bo'yida endi o'tinlarni qurg'irgan, o'tinlarni endi boltasi bilan tepalarda chiqib olgan, endi daraxt tepasida qurigan o'tinlarni qars-qars qilib otsa, boltasi suvga tushib ketdi-da. Nima qilishini bilmay siqilib o'tirsa, suvdan suv pari chiqibdi. "Nimaga xomushsan?" "Boltam suvga tushib ketdi-da, shuni suvga tushibdi-da, kirib ketib, haligi suv pari kumushdan yasalgan boltani olib chiqibdi."
Mana shu mi seni bolting? Yo'q, bu mazi meni boltam deb. Yana suvga tushibdi-da, oltindan yasalgan boltani olib chiqdi. Balki shudir seni bolting. Yaxshilab o'ylab ko'r, o'tinchi. Yo'q, bu ham mazi meni boltam deb. Yana suvga sho'ng'ibdi-da, o'zini eski boltasini olib chiqib bersa, mana shu lekin meni boltam desa, sana rostgo'yliging, yaxshi insonliging uchun mana shu 3ta bolta ham senga podarka debdi, berib yubordi. Sovg'a deb, sovg'a. Uyga kelib qishloqning eng boy odamiga aylangan. Bir oiladan keyin xotin bilan o'sha yerlarda yurib, xotin o'sha voqea joyi shu yerda edi, mana shu yerda ko'ringan menga. Mana shu yerda edi o'sha deb tursa, xotin suvga tushib ketdi, sirpanib oyog'i. Ey, siqilib o'tirsa yana suv bari chiqdi. Nimaga qo'yamaysan, o'tinchi? Xotinim g'oz bilan aylanib yurdik, suvga tushib ketib chiqmayapti endi desa. Shuni suvga sho'ng'ibdi-da, Anjelina Jolini olib chiqdi. Shumi seni xotining debdi. Xuddi shu mani xotinim. Voy, sen yaxshi inson eding-ku, halol inson, to'g'ri so'z inson eding-ku sen desa, yo'q, men to'g'rilikka to'g'riman, halollikka halolman. Hozir bu ham mani xotinim emas desam, siz suvga tushasiz, menga Jennifer Lopez olib chiqasiz. U ham mani xotinim emas desam, siz tushasiz, o'zimni xotinim olib chiqasiz. Keyin sen yaxshi inson ekansan, halol inson ekansan deb uchrasin, menga berib yuborasiz. Men uchrasini qanaqa boqamandirmishdi. Endi yaqinda Surxondaryoga ketyapmiz. San'atkor hayotida ko'p-ko'p bo'lgan voqealar. Poyezdda bitta odam menga qarab ketyapti-da. Endi kinoda ko'rgan bo'lsa, televizorda ko'rgan bo'lsa, aytadi, aytmayapti. Aka, jamanga tikilib qoldingiz, yarim soatdan beri tinchlikmi desam, agar mo'yloyingizni hisobga olmaganda xotinimga o'xshar ekansiz deydi. Yo'q. Menda mo'ylo yo'q-ku desam, xotinimda bor-da deydi. Yana bir bo'lgan voqea, Ulug'bek Qodirov kursdoshimiz endi ikkinchi kursda o'qiyotgan paytimizda, o'sha payt makasima tuflilar birinchi chiqqan payt edi, kiyib keldi bir mahal. Og'ani tufligingiz zo'r ekan, oldi ham bunaqa qulay ekan rasa, zo'r ekan. Qanaqa tufli bu desa, o'rtoq bu yangi chiqqan moda bu. Bu makasima dedi. Nimasima dedim? Makasima dedi. Menga yoqib qoldi. Stipendiyam chiqsa mana shundan olaman dedim. Stipendiyam chiqdi, magazinga kirdim. Makasima deyish esimdan chiqib qoldi-da. Lekin xayolimda Kawasaki-da. Kawasaki bormi dedim? Nima dedi sotuvchi ham? Yana o'zimga o'yirman, Kawasaki dedim. Yo'q, bizda Kawasaki dedi. Ana turibdi-ku desam, u Makasima-ku dedi. Bizda shuni Kawasaki deydi deb qo'ya qoldim. Qayerdansiz deydi, Qashqadaryoliman deb qo'ya qoldim. Bo'lgan voqeada. Biz teatrimizda ishlaydigan bir qiz bor, aytib beradi bu kuni bo'lgan voqeasini. O'shani nomidan, o'shani xarakteridan, o'shani so'z boyliklaridan kelib chiqqan holda aytib bermoqchiman. Sherzod deydi, qornim to'q, lag'monlarni yeb olganman, orqasidan 2ta shashlik yeb oldim, qorin to'q, avtobusga chiqib qolganman, muzikalab yotibdi. Shu qanaqadir kelib qoldi endi, ayol kishi, man xijolatdaman, siqilinch, avtobus ham muzikalab yotibdi. Qanaqadir kelib qoldi endi, ayol kishi, man endi madaniyatsizlik kiradi, endi qanaqadir bir shu kekirgim kelib qoldi deydi. Ayol kishi, man xijolatdaman, shu musiqani bas joyida kekirib yuboraman, hech kim bilmay qoladi. Shu musiqani bas joyi boshlanib qolibdi-yu, deb kekirib yuborsa, hamma qararmishdi u qizga. Uni keyin kallasiga kelib qolibdi, na u shunday ketayotgan. Abdulla Qurbonov shunday hovlisiga chiqsa, olma daraxtida bir o'g'ri o'tirganmish, olmalarni o'g'irlab. Voy voy voy, sekin, oldiga borib sekin, qulog'ini shunday burab menga qarab, qaysi mahalladansan, hamma yog'im mustahkam edi, qalam mustahkam, qayerdan tushdingsan, qiyinmi o'g'ilsan, qaysi mahalladansan, oting nima deb qattiq tortsa, indamasmishdi. Yanayam qattiq burib, manga qara, kim o'g'ilsam, man hojionomga deb dubaylarda mana shu olmalarni ekib qo'ygan, nimani katta bo'lib turib, mana hosil bergan paytda shuni olib, qaqob kelib o'g'irlab sotyapsan, aytdim qolmayapti bu deb qattiq olding, qayerdan chiqding, qaysi mahalla, oting nima gapir desa ham indamasmishdi. Yanayam qattiqroq tortib, gapirdimmi, oting nima, qaysi mahalladansan, gapirdimmi, qani hozir nima qilaman, lekin qanaqadir lip etib qulog'ini uzib olibdi-da. Ana uzilib ketdi qulog'ing, ana yo'q qulog'ingni, qulog'i yo'q desa, aka, men soquvman dedi.
Sherzod Boymurodov. Serqirra ijodkor Sherzod Boymurodov. Gap yo'q. Gap yo'q, gap yo'q. Yaxshi, mazza qildik. Ana endi biz shartlarimizni davom ettirsak va navbatni talaffuzga bersak. Talaffuz shartiga keling tomoshabinlarimizdan, teletomoshabinlarimizdan birlar chiqaring. Ha, bitta keling tomoshabin. Mana bizda Elmax studiyasidan kelgan o'quvchilarimizdan masalan kimni taklif qilishimiz mumkin? Javlon beni taklif qilaylik mana Javlon. Javlon keling. Javlon bilan birgalikda. Unga qarab. Otabek ketchi. Otabek ketchi. Yoshlarga yo'l beramiz deganmiz biz axir. Ko'rsatuvimizda yosh iste'dodlarni kashf qilamiz deganmiz. 3 daqiqa vaqt beriladi va 3 daqiqaning ichida 3 daqiqa. Nechta so'zni bilib olar ekanlar? Xo'sh. Mexanizatsiya. Mexanizatsiya. Yaxshi. Millioner. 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 Yaxshi. Konditsioner. Ana eshityapsanmi? Konditsioner. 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 Ana mikrofonda eshitiladi. Ha, mikrofonda baland bo'lgani uchun eshitiladi. Mikrofonda gapirma. Siz mikrofonda gapirmayapsiz-ku? Haykal. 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 Alisan. Haykal. Ha, bo'lar ekan. Alisher. Haykal. Haykal. Hazirkash. Haykal. Haykal. Qaysar. Haykal. Haykal. Asal. Haykal. Kengisi. Pichoq. Pichoq. Daromad. Daromad. Salomat. Daromad. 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 Sarqomat. Daromad. Salomat. Daromad. Daromad. Yaxshi. Ha, yaxshi, yaxshi. İftorlik. İftorlik. Telefon. İftorlik. İftorlik. Fon. İftorlik. Simfoniya. İftorlik. Kengisi. Sayyora. Salon. Sayyora. Menimcha sayyora tanisang kerak, salon deyishadigan. Sayyora. Oo, yaxshi, yaxshi. Kapalak. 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 Ko'z oynak. Ko'z oyna. Yo. Topdim. Yaq. Ko'z oynak. Ko'z oynak. Ko'z oynak. Ko'z oynak. Ha. Jirafa. Shavkat. Jirafa. Sharafat. Jirafa. Kengisi. Siyohdon. Siyohdon. Suxandon. Siyohdon. Juda yaqin keldingiz. Siyohdon. Vaqt bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tugadi. Tugadi, tugadi. Yaxshi. Quloqchimdan yeching. 3 daqiqaning ichida 7-ta so'zni topdingiz. Ana endi almashib olasiz. Siz yoqqa boring. Siz bu yoqqa keling. Chapaqay. Chapalak. Chapaqay. O'tib ketdi-yu kapalak. Chapaqay. Sharbat. Chapaqay. Shabada. Chapaqay. Shalaqi. Chapaqay. A, chapani. Chapaqay. Nima? Yana ayting, yana ayting. Chapaqay. Tabaqa. Chapaqay. Chapaqay. Qo'lmi? Chapaqay. Chapaqay. Ha, yaxshi. Dugona. Dugona. Bir-biriga bir. Dugona. To'yxona. Dugona. Yana ayting. Dugona, dugona. Dugona, dugona. To'yxona. Dugona. Durdona. Dugona. Durdona senga kim bo'ladi? Qiz bola. Dugona bo'ladi. Ha, qiz bola. Dugona. Qiz bola, qiz bola, qiz bola. Qiz bola kim bo'ladi? Qiz bola. Ikkita qiz bola. Mana. Dugona. Ha, ana. Dugona. Yaxshi. Kullar. Ko'ylak. Kullar. Tufli. Kullar, kullar. Az qiz bola hamma narsasini hisoblab chiqaradi. Kullar. Paypoqdi. Qo'sh xalaq beradi. Albatta, bu iloji yo'q. Kullar. Ukki. Ayya, to'ta anobro bo'l. Kullar. Kulguli? Ayya, kullar. Kuydirga kullar. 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 Ha, sal yaqin. Kullar. E, keyingisi tushmadim. O'lvara. Hamkasb. Hamkasb. Hoz hasb deydi, qarab turinglar. Hamkasb. Abdusattormi, nima deydi? Oy. Abdug'appor. Xiva. Xiva. Xiva keyingisi. Xiva. Xiva. Sifa.
Xiva. Xiva, Xiva, Xiva. Ha, yaxshi. Sal qoldi, Simba. Harakatlar bilan javoblarni ko'rsatibordi. Harakat mumkin emas, javob. Hisobchi. Hisobchi. Epchir. Ya bo'ldi. Hisobchi. Yettilarga topa olmaydi. Keyin ko'rsatuvgacha topa olmaydi. Hisobchi. Kitobchi. Bo'ldi. Vaqt bo'ldi. Sizga ko'rsatib berdim. Tugadi, bo'ldi. Bo'ldi, bu yoqqa yechingini. Yaxshi. Demek 3 daqiqani ichida Otabek 4 ta so'zni topdi. Aboya 3 daqiqani ichida Jovlon 7 ta so'zni topdilar. Tabriklaymiz. Jovlon, rahmat, rahmat. Sog' bo'linglar, Otabek, Bobtur gap. Endi mikrofonlarni, qo'lingizdagi mikrofonlarni qoldirasiz va biz sahnamizga Valijon Shamshiyev bilan birgalikda Sherzod Boymurodov taklif qilsaydi, bitta galereyaga ko'rsak birgalashib. Bo'ladi, bo'ladi. Haqiqatan. Aka, bu yigit siz hozir haligi bolalar maktabida o'qituvchilik qilyapsiz. Direktorlik vazifasini. Bolalar maktabida direktorman. Yangi pedagog keldi, yangi o'qituvchi. Ajoy. Yangi o'qituvchi keldi sizga, yangi pedagog. Qo'rqyapsiz, bu yigitni ham ishga olib qo'ysangiz, keyin talabalarning ahvoli nima bo'lishi mumkin? Yoki o'quvchilarning ahvoli? Ha, sinab. Yaxshi bo'larmikan? Yomon bo'larmikan? Loyiq loyiqmasmi? Albatta. Bo'ldi gap yo'q. Tarbiyat fanlari doktoriman. Albatta, hujjat ishga kelyaptilar. Ishga kelyaptilar. Tayyormisizlar? Sahnaga Valijon Shamshiyev, Sherzod Boymurodov chiqdi. Kuldir! Gup! Akok, shiro! Hajme! Assalomu alaykum. Yana ikki marta salom berasiz uka. Ya ish yo'qdi demo. Ish yo'q. Kecha aytdingiz-ku, keling deb. Mingda oshib ketdi. To'rtta tarvuz olib keldim kecha ham. Xo'p dedingiz-da, ishga olaman dedingiz. Xo'p. Hech qanday tarvuz yo'q, o'zim olib keldim o'shani. Men qarang. Tiqil yotib tarvuz. Sizning nima edi? Kamiljon. Otam tayyorak. Bolalar hozir bodam so'rayapti. Uydagilarimi? Maktabda o'qituvchi ustozlari. O'zingiz ham akulasiz lekin. Yo'raz, yo'raz. Qani kechagi tarvuz? Shu, men qarang, shu gapingizdan keyin siz nima oladi deyapsizmi, ishga oladi deyapsizmi? Shunaqa bir ko'nglimni kir qildingiz, kir sovun bilan ham hozir tozalolmaysiz. Sovun ham bor, olasizmi? Siz qaysi fandan to'g'ri ochmoqchisiz bu barkamol avlod bolalar maktabida? Sababiyat fanlari doktoriman. Qanaqa fanlar? Sababiyat. Siyala o'shagan. Qanday fan bo'ldi bu? Qanaqa fan bo'ldi u? Qo'shiq? Yo'q, kalom ishlar bilan ishlaydimi, nima bilan ishlaydi? Maqom. Maqom. Ya qarang. Sizichi umuman mana shu pedagoglikdan ham, umuman san'atdan ham arra qilib tashlashga to'g'ri kelyapti bu gapingizdan keyin. Arra qilgan, qilgan. Bo'lmadi. Bo'lmadimi? Bo'lmadi. Siz kamida 20 ta bolani o'zingizga o'xshab dumbul qilib tayyorlamoqchimisiz? Yo'q, ularning ovozi sumbul qilmoqchiman. Men qarang, qozonda bo'lsa cho'michga chiqadigan gap bor. O'zi aslida qatni bitirganligingizni bilasizmi? Men nima u? Tekstilni bitirganman. Bodroq? Tekstilni institutni bitirganman. Bodroq o'xsam nuqul bidir-bidir qilyapsiz xolos. San'atkor bo'lish kerak yoki bo'lsa bir oliy o'quv yurtlarini bir yaxshi o'qitgan odamni biz barkamol avlod bolalar maktabiga to'garakka olamiz. Ingliz tilidan o'qitishlari kerak. Siz direktormisiz? Men direktorman shu yerda. Nega bo'lmasa bolalarni uryapsiz? Va ularga men aktyorlik mahoratini o'rgatayotgandim. Mana, keling, mana mana shunday turing. Mana mana shunday qo'lingizni bunday oqib turing. Qo'lingizni bunday oqib turing. Ha, men qara dedim. Voy, nimaga qaramading? Devorlar qara, burchagidan pastga, podvalga tushib ketayotgan joyda. O'rgimchak ina quribdi deb turib, hazildan bunday qilib, bunday o'rgatdim bola. Ana, siz noto'g'ri, noto'g'ri tomonga qaradi. Sizni mana misol uchun deyimda urganda, yo'q, qo'l chapalak qarab kelsa, shu yoqqa qarash kerak. Kitobga o'xshab. Varaqlaydi. Varaqlaydi. Varaqlaydi bunday bu yoqqa buriladi. Bu yoqqa qilsa bu yoqqa. Bu yoqqa qilsa bu yoqqa buriladi. Kitob varaq. Kitob o'qiganmiz yaqin ortada. O'qiganman. Qaysi kitobni o'qidingiz oxirgi marta? Nastinka. Unaqa kitob yo'q-ku. Ye, bor. Lekin siz bilan biz ko'rmaymiz. Men qarang. Gaplarni qotirib qo'ying. Sizchi, mana shu bir texnika fanlari bo'yicha ham bir haligi bolalarni bir robota texnikaga o'rgatadigan bir. Men o'zi ham texnikman. Hujjatingizni ko'rib chiqdim-da, hujjatingizda muqaddam sudlangan degan joyi bor ekan. Sizdaqa odamni biz ololmaymiz bu yerga. Bildingizmi? Ming faraqa farqi yo'q. Nima tanish bilish ishlatasizmi bir eshelon. Butun lashkarlaringiz bilan kelsangiz ham bormayman. Arabingizni torting. Arabingizni torting. Olib ketmoqchimisiz? Ha? Olib ketmoqchimisiz? Men sizni muqaddam sudlangan desam, sizda ozgina haligi psixoneuropatrologiya bilan. O'qiganman. O'qiganman Pritkin institutida. Katta. Atam avlod bolalar maktabimizda qishda ozgina mana musiqa o'quv xonamiz bor. Shu yerda batareyka yaxshi isimayapti.
Balkim sizi o'sha batareykalarni isitib berib turadigan muhandis qilmoqchisizmi? Muhandis isititel. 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 Degan bir yangi shtat ochamiz, o'sha isititel bo'lasiz. O'sha o'shaqa isititelga bolalarni chaqiraylik. Ularga kelmanki, shaptoli, shaptoli, shaptoli yisami degan qo'shiqni o'rgatay o'sha. O'sha bahonada buni nimani qo'lingizga tarovadi, batareyka chalib turib, qo'lingizda shaftoli bo'ladi, o'rgatvorsiz, uni hech kim sizdan xafa bo'lmaydi. Va iloji bo'lsa-chi siz bolalargacha raketga cho'zma deymizmi oldin? Cho'zma qilib tosh bilan mana mujjalni urishni o'rgating. Hozir sizni oynani sindirib qo'ysam urish bilan. Yo, oynani sindirmaydi. Chunki o'zimizning yaxshiligi farroshlarimiz bor. Agar mabodo oynasini degan bo'lsa, o'zlari shupirib tozalab oladi. Spirga bilan. Bo'lmasam nima deysiz? Chunki siz hujjatlaringiz mana alay nima deydi? Normal bir o'qituvchi bo'lishga to'g'ri kelmayapti-da. Endi men majburlay olmayman. Misol uchun deylik, nima qil deysiz? Tikuvchi bo'laymi? Kim tikadigan, tugmalarni qadaydigan? Lekin tikuvchi qilib bo'lsang, lekin bilasizmi, bunaqa hunarmandlik uchun oliy haligi nima bo'lishi shart emas, haqiqatan bir hunari bo'lsa olishimiz mumkin. Qani? Qon bosimini ham o'lchay olasizmi? Siz bilan gaplashgandan beri nafas olmang. Ha? Nafas olmang. Bosh shoshmay turing. Bir marta olsam bo'ladimi? Lağım hiç nesine eşitim yok. Çıkarın. Çıkar orayım. Ya edemeyim, yerden çıkarın. Kudu kulağımda navuş litirgen yok şeydi. Sizde yüreği yok. Kulakçım. Yok. Yüreği yok sizde. Yüreği yok mu? Yüreği yok. Piçinliyle yüreği var. Piçinliyle yüreğiz var. Şu ballar mektabı direktör bu kadar. Yüreğiz piçinliye yok kalktı. Hemen şu ballarlarla yakın bir kötü yaptım ben de. Yüreğinizi ballarga beri öğrenip, şirinliği de... Gelin, ikramız, biz ballarlarda özümüzü kıskılamız da, padvalımız da, bizim yırtılamız da kraskalar var. Ha, kraskalar. O şey kraskalarını alıp, boyayımız sarı, kızıl, va... Gol! Futbol maydançası da futbol oynayımız. Bu mesela siz Messi bolas, ben de Ronaldo. Yok, ben Messi'yim ha. Hani siz Ronaldo'yu görse bir görün, ben Messi'yi görse bir görünme. Çap ayağımı, kip aman! Gol! Pinskina sen texnikalarni qilaver ya. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Agar bizda santexnikalik ishlat bo'lganda birinchi o'rinda sizni olardim. Lekin afsuski. Bravo! Bravo! Mana, mana, qanday chiroyli bo'ldi. Qanday ajoyib. Yangisidan bormi? Bor yangisidan. Ketdik, ketdik Valijon Shamshiyev. Barchalarni hurmatli yurtdoshlar hamda kuldirgup ko'rsatuvning aziz muxlislari, bir o'zbek to'tiqush sotibdi-da. Sotganda ham rus odamga to'tiqush sotgan, rus odam ham uyiga borgan. Uyiga borib to'tiqush gapiradimi? Это у вас попугай говорит, да? Ruschani yaxshi gapiryapmanmi? Ha, zo'r gapiryapman. Sen Iskandar sizdan mancha bilasiz. Yaxshi. Nazorat qilib turinglar, Ma'murjon. Dedi. Ну как, у вас попугай разговаривает? Вот, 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 вот. Вот это я сказал, хотел сказать. Разговаривает, да? Деса, али өзбек ham. Э, да-да деди. Да-да. Да-да, ха-да деген. Ха-да. Да-да, үйіңге бар, зор гапырады. Үйге алып келгенде тотқышты қойып қойып. Арука говори, попугай. Деса тотқыш ham тұр жоқал деп. Тұр. Хали одан фақат сөкшті өргеткен екен да. Тұр жоқал. Жоқ говорисің. Бешерен құрсын деп. Говори деп те на русском деп те. Говори давай. Деса бекарларды бешіктесін айтсан, тұрды да жағылы шығып кетіп, халиги рус өзбекті алды келіп, "Эй" деп те. "Почему он не говорит" деп те на русском языке. "Я хочу, чтобы он говорил на русском языке" деп өзбекім айтты. "Э, Алексейжон, одам та. Это не трудно." Ти деп те. О uni qafasga sol debdi. Что это кафас? Это клетка debdi. Клетку постав debdi. Это ustiga debdi скатер. Скатером закрывай debdi. Деса, и потом жди debdi, бір ой жди debdi. Да, буду ждать, ну сколько это? Бір ой жди debdi. Бір ой, это сколько? Месяц жди debdi. Потом открывай, издан чыгарады өзбек тілін. Шүнчен хохлаган тіліңді сен оңға өргетесен. Вообще много говорил, не понял. Короче, он забивает свой язык, потом ты свой язык
tuda nima vrot, nima qola palaj palojis. Tushuntirib amallabdi. Bu vaqtda olib kelgan, qo'ygan haqiqatan qafas ichiga tutqich sopdi, ustiga dasturxonni yopib, oradan bir oy o'tgandan keyin shundoq otsa tutqich u yoqqa qarab o'zingga shukr. Mana ro'za-i Ramazon oylardan ham o'tib oldik. Zo'r. Gapirgim kelyapti, ijodkormiz. Mana shu ko'krak nishoni bu bizga ishonch orqali berilgan. Boya aytganimdek madaniyat va san'at fidokori. Niyat qildim, mana shu ko'kragimda turgan nishonni orqasida yuragim turibdi. Oo. Shu nishonni orqasidagi yuragim to'xtaguncha shu xalqqa xizmat. Xudoha. Lekin azizlar va bizni ko'rib turganlar kuldirib ko'rsatun muxlislar. Bu san'at shunday san'atki, yurak to'xtab qolgandan keyin ham xizmat qilish mumkin xalqqa. Chunki qancha ustoz san'atkorlarni san'atidan hozirgacha xalqimiz bahramand bo'lyapti. Shuning uchun ushbu satrlarni aytmoqchimiz. Biz hammamiz san'atga ishqimiz bor. Borki tanda jon, bu ishq yuraklardan aylagan makon. Haq bergan ishq quli bo'lib xizmatini etsak, shunda rozi erdik, manguga ketsak. Valijon Shamshiyev. Ijtimoiy tarmoqlar orqali deyarli yonib ketdi ijtimoiy tarmoqlar, chunki xalqimiz haqiqatan ham o'zini yaxshi ko'rgan san'at fidoilarini rag'batlantirganini biz juda ko'pchilik timsolida ko'rdik. Juda ham ko'pchilik medal olish haqiqatan. Hammalarga muborak bo'lsin deymiz. Muborak bo'lsin. Orqali bizni kuzatib o'tirganlar. Biz esa kulishda davom etamiz. Iskandar aka Hamroqulovni taklif qilamiz. Marhamat. Marhamat. Do'stlar, demak, sahnaga Iskandarjon chiqdilar. Kuldir. Kul. Latifalar o'zini yo'liga, lekin bo'lgan voqealar ham o'zini yo'liga. Hozir menga Sherzod Boymurodov ilhom berdi, bir bo'lgan voqeadan aytib turib. Men shaxsan bu bo'lgan voqeani egasi shu yerda o'tirganliklardan foydalanib bir narsa aytib o'tib ketay. Mana mehmon kelgan Namangandan, mani bolalikdan katta bo'lgan akam Abdullo akam o'tiribdilar. Shu kishining hayotlarida bo'lgan shamollab qoptilar. Endi hozir mana qishdan chiqdik-ku, endi hozir bahor. Hozir ham masalan zax payti, aprel payti, masalan kunduzi issiqo, kechqurun sovqatib qolyapman ben, futbolkada chiqib sovqatib qolyapman ba'zida. Endi baribir odam shamollab qoladi endi. Bitta tonda issiq jon. Shamollaydi endi. Abdulla aka men mazalar qo'ysa shamollab qolgan ekanlar, ayollar, umr yo'ldoshlari, xotinlari taylol xot olib keling deb. Hozir solinadi-ku endaligi paroshok. Taylol xot olib keling. Oldin bunaqa nomlar yo'q edi-da. Oldin biz masalan analginni bilardik, dimidrolni bilardik-da. Hozir dorilari ham nomi ko'payib ketdi. Aspirinni bilardik. Bitta narsa bordi, shamol qoqirim. Qoqirim. Ha, eng zo'ri qoqirim. Yo, achchiq mastava. Mastava achchiq qilib haligi o'ranib yotilardi. Shunaqa. Hozir endi dorilarni nomi ham ko'payib ketdi-da endi. Esingda qolmaydi-da, oldin masalan biz ishlatmaganmiz-da u nomlarni endi. Yangi kirib keldi nomlar endi. Rostdan esingda qolmaydi-da. Taylol xot olib keling. Istimani ham tushiradi, tiklaydi ham. Yotishdan oldin bir ichib yotasiz, ertalab bir yana ichib olasiz. Ha, yaxshi. Deb aptekaga chiqib, nima edi nomi? Taylol xot. Ha, yaxshi deb ketadirib, yana eshikdan chiqa turib, nima edi? Voy, Taylol xot dadasi, ikki dona Taylol xot. Bizga bo'ldi, Taylol xot, Taylol xot, Taylol xot, esimdan chiqib qolmasin, Taylol xot, Taylol xot deb ketayotirib, bundan so'rashib, ishlashib, so'rashib, bundan so'rashib, aptekagacha bo'ldi, Taylol xot. Borsalar endi aptekada ochirib bor ekanda endi. Sal navbatlari kelguncha kutib turib bilan, navbatlari kelgandan keyin o'zimda eshitmasi bo'ladi, keyin teshichasi qaraydigan. Baribir esdan chiqmabdi haligi joyga borganda. Nima kerak aka desa, Taylol xot deyman deb, xotlanch bormi deb. Desa aptekachi ham nima tushunmadim aka desa, xotlanch. Desa u ham o'zimizga o'xshagan qiziqchi yigit ekan-da. Aka xotlanch yo'q-u, xotdog bor aka. Desa istibari tushiradigan bo'lsa ikkita bering deb. Bo'lgan voqea hayotda o'zi uchraveradi. Haligi harbiy xizmatda iloha hozirgi askarlarimizda hech kimda bunday bo'lmasin, ota-onalarini bag'lariga sog'-salomat kelsin. Endi hayotda umrda bo'lib qoladi bir askarni orqasidan telegramma kelibdi harbiy xizmatga, shu otasi vafot etib qoldi, olamdan o'tib qoldi. Xat kelsa, ana oddiy askar Abdullayev otasi o'tib qopdi-yu, endi yangi xizmatga keldi, yosh. Bunga shart tushuntirish kerak. Birdaniga aytib yubormaylik, yana yosh. Yanaligi voydod dadam deb harbiy xizmatdan qochib ketib qolib, yo bir hunar ko'rsatib yurmasin, ish pish ko'rsatib qo'ymasin. Yotig'ini ham tushuntirish kerak. Kim tushuntiradi bunga? Desa serjanti, "O'rta komandir, o'zingga qo'yib beraman, o'zim tushuntiraman." Deb turib, "Askarlar, saflaninglar!" desa,
Rota hamas saflangan. Rota ranan zmirni qotib qolgan shunday. Xo'p, hurmatli askarlar, kimning otasi hayot bo'lsa, ikki qadam oldinga chiqsin. Desa hamma turgan askarlar gurs, gurs etib chiqsa, turgan serjant Abdullayev, sen o'rningda qoldirmish. Gapni tushib turishdi endi bu. Dasi boshda urib olgan ekan. Endi iloji yo'q, qattiq urib olganda bo'lmabdi-da endi. Mana bir dokument-makumentini olib mana buni uydagilarga xabar beringlar, lekin birdaniga borib turib, ey mamday bo'rildim deb yurak buragini ushlab qolmasin, sekin u ham yotig'imni ham tushuntiringlar desa, menga bering debdi, men o'zim chiroyli yotiq bilan tushuntiraman deb uchastkovoy yopdi-da. Haligi mahallasiga borib, adresi bilan topib kelib, zvonogini chaqar ekan. Haligi o'tganda xotini ochibdi-da eshikni. Eshikni ochsa, assalomu alaykum. Mirkobuljon Qurbonovni bevalari siz bo'lasizmi? Desa, haligi xotini ham kechirasiz-u, men beva emasman desa, keling garra o'ynaymiz deb. Mahallada ikkita Abdurayim aka yashar ekan. Bittasi rahmatli o'tib ketganiga bir hafta bo'lgan ekan, bittasi komandirovkaga ketganiga bir hafta bo'lganda. Komandirovkaga ketgan Abdurayim aka xotiniga xat yozibdi. Lekin afsuski hali pochtalyon akamiz adashib, u xatni o'lib ketgan Abdurayim akaning xotiniga yuborib berdi. Stulni olib chiqib bering. Abdurayim akaning xotini uyda aza tutib o'tirgan ekan. Biznikilar azani ham qo'shiqqa aylantirib yuboradi. Mana endi teparoqda o'tiray, aza tutib o'tirgan. Siz ishlab turing, mana endi aza tutib turaman aka. Juda ham qo'shiqqa aylantirib yuboradi. Choy yapki. Voy endi men qandoq? Oy. Endi men qandoq qilasiz? Shunday xat olib kelgan. Xatni ochib o'qiganu kenayimiz tamom bo'pti. Chunki u yerda yozilgan. Sog'inchnoma xat. Oho. Xotin mensiz zerikmayapsan? Voy sensiz zerikmay bo'ladimi? Voy ishangan tog'imi deys, suyangan bog'imi deys. Voy mevasiz qoldim, mevasiz qoldim. Voy xotin, men senga bu maktubni jo'natayotganim yaxshi maqsadda. Voy, bu yoqda ham pochta ishlar ekanda. Xotin, mendan xavotir olma, meni yaxshi kutib olishdi. Voy, Azroil kutib olgan, Azroil. Xotin, menga yaxshi joylardan ajratib berishdi, mazza qilib dam olayotib. Voy, joylaring jannatdan bo'lsin, dadasi. Xotin, bilaman, tug'ilganingdan beri bitta joyda yashab joning ketdi ekan. Hech qisi yo'q, sabr qil. Agar yonimdan yaxshiroq joy chiqib qolsa, men seni o'zim chaqirib olaman. O'ylaymanki, bugun ko'rsatuvimiz juda ham ko'pchilikka ma'qul bo'ldi. Albatta. Insonlarning kayfiyatini ko'tara oldik deb o'ylayman men. Kutamiz, sabringlar yana ko'rishguncha. Kuldirgupda. Ko'tarishdir bu oliy maqsad bizda o'zgacha yo'nalishlar davolansa biz bilan zoyi ketmaydi ishoning har soniya hamma dardingizga davo kulgu terapiya biz faqat kuldiramiz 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 tashvishni so'ndiramiz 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 yangi iste'dodlarni ham birga kashf etamiz borgan sari ko'nglingizdan joy olaveramiz